بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ابن قيم الجوزي رحمه الله نصلح حكم تارك هذا نام الكتاب لاردن وتكن درست ابن قيم رحمه الله ابن عبد البر ده هذا دليل لارجلاديه بلدرده. O kishini dalillari shu ediki, Ibn Abdul Bar dalillari qaysi namoz tarix qilgan odam qazo qiladi degan dalillardir. Birma-bir ularga radiya bildirib chiqdi, shulardan yana ba'zi shubhalar qoldi. Hozir shunga radiya bildiradi. Fi shubahi bayna qazo'i solati va qazo'i siyam. Ro'zani qazo qilish bilan namozni qazo qilish o'rtasida ba'zi shubhalar keltirishgandilar. Ya'ni o'shanga qiyoslashgandi. Ro'zani qazo qiladi-ku, namozni ham shuning uchun qazo qiladi degandi. Shuning uchun aytayaptiki, agar aytilsa-ki, payg'ambarimiz Ramazon kunduzida qasddan iftor qilgan odamga qazoni buyurganlar u deyapti. Ikkita o'rinda kelgan bu. Birinchisi jimo qilgan odamda. Qasddan Ramazonda kupa kunduzi jimo qilganda haliginga kafforat bilan qo'shimcha ravishda nima qilgan deyapti? Qazo ro'ziga buyurdi-ku deyapti. Namozni ham shunga qiyoslaymiz demoqchi bo'lyapti. Hozir bunga o'z raddiya bildiradi. Ikkinchisi mustaqi. Mustaqi degani qasddan qusgan odam. Qasddan qusgan odam ham nima qilsin degan? Qazo ro'za tutsin degan, ana shunga qiyoslaymiz biz deyapti. Endi unga raddiya shuki, fa fis sunani min hadisi Abi Hurayra taqol. Ja'a rajulun ila an-nabiy sallallohu alayhi wasallam qad jama'a ahlahu fi Ramadan, fa dhakara al-hadis wa qala fihi fa utiya bi irqin fihi tamrun qadra 15 sa'an wa fihi qal kulhu anta wa ahlu baytik wa sum yawman wastaghfirillah azza wa jalla. Mana shu hadis dalil qilyapti. Bu Abu Hurayradan kelgan hadis ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga bir kishi keldi. Ramazonda ahliga jimo qilib qo'ygan. Ya'ni ro'zani buzganda qasddan. Shu hadisda kelgan. Keyin haliga odam hech vaqo topolmaydi-yu kafforatga. Keyin Rasulullohga bir savat xurma keladi. 15 so miqdoridagi xurma edi. 15 so taqriban bu ya'ni bir 50 kilolar bo'ladi. Taqriban ya'ni 50 kilolar xurma bo'ladi ya'ni. Chunki 1 so 2,5 kilo, 2 kilo atrofida-da. Mana shu 15 so xurma kelib qoldi Rasulullohni oldiga. Shunda Rasululloh, "Mana shuni olsang, ye va ahli bayting bilan qo'shilib yegin" dedilar. Chunki u odam aytgan-ku, "Mendan faqiri yo'q, kimga beraman" degan. Va o'rniga bir kun roza tutib, Allohga istig'for ayt deganlar. Mana shu joy hozir ular dalili. Qasddan qazo qilganga kafforat bilan nimani buyuryapti deydi? Bir kun o'rniga roza tutasan deyapti deydi. Va yana Ibn Mojada kelgan. Va uni o'rniga bir kun tutasan degan. Lekin shoz rivoyat bu. Qissa shoz emas, shuni e'tiborga olinglar. Kimdir borib olib bu qissani bu zaif qissa desa, bekorini aytibsan deydi unga. Qissa zaif emas. Qissa sahih. Lekin uni mana shu ziyodasi shoz. Ya'ni o'rniga bir kun roza tut degan joyi bor-ku. O'sha shoz. Shoz nima degani? Undan boshqa shu qissani rivoyat qilgan undan-da bir kuchli olimlar, roviylar o'shani rivoyat qilmagan degan. Shozni bir ta'rifi muxolafatu siqoda, ya'ni muxolafatu siqo, ya'ni o'zi muxolafatu siqo liman huwa awsaq minhu deyiladi. Bu odam masalan, o'zi agar sahih odam bo'la turib, lekin o'zidan ko'ra sahihroq odamni rivoyatiga xilof qilsa yoki o'zidan ko'ra ko'pchilikni adatiga xilof qilsa, mana u xilof qilgan muxolifni kim deyiladi? Shoz deyiladi. Ya'ni bunga o'xshagan bir qism bor. Zaif odam agar, o'zi bo'ymag'ir odam bir masalan, bir sahih odamga rivoyatda xilof qilib rivoyat qilsa, uni hadisini mana zaif hadisini munkar deyiladi. Munkar deyiladi. Shu ikkala istiloh bir-biriga yaqin istilohda. Ana shu hozirgi qissada ham bir kun o'rniga tutasan degan joyini sahih odamlar kuchliklari rivoyat qilmagan, roviylar degan. Va yana sunanlarda musnadda kelgan Abu Hurayra hadisidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: Man zara'ahu al-qay'u wa huwa sa'imun falaysa alayhi qada' wa man istaqa'a falyaqdi. Kimgaki qusish majburiy kelsa, man zara'ahu al-qay' degan, haligi ko'nglingiz aynib qusvordingiz majburiy. Ro'zador bo'lsa, unga qazo yo'q. Unga qazo yo'q, ya'ni buzilmaydi ro'zangiz. Ro'zangiz buzilmaydi. Va kim o'zini qustursa qasddan, mana bu odam ro'zani qazo qilsin deyapti. Valiga qazoga dalil demoqchi-da bular mana qasddan qazo qilgan odam qusgan ro'zani qazo qiladi demoqchi. Bu rivoyat ham zaif. Qila aytayaptiki, bu rivoyatlaringa javob shuki, ikkala hadis ham illatlik deyapti. Ma'lul. Illatlik ya'ni shu zaifligi bor degan. Ikkala hadisda ham. Ikkalasi ham sobit emas sizlar keltirayotgan bu hadislaring.
Ammo jimo qilgan odam qissasi esa Ramazonda, u qissa sahih aytdi-ku, ashabi siha uni rivoyat qilgan. To'g'ri, u qissa bor. Lekin shuncha ashabi sihahlar, ya'ni Buxoriy masalan, Muslim yoki boshqa kim bo'lsa ham, shuni rivoyat qilganlar, birortasi o'sha joyning ziyodasini rivoyat qilmagan. Yo'q deganda bu degan. O'sha joyini rivoyat qilmagan. Uni zikr qilgan odamlar hujjat qoyim bo'lmaydigan odamlar, hujjat qilib bo'lmaydigan odamlar ya'ni. Masalan, ba'zi roviylar bo'ladi, alohida o'zi bir dalil olib kelganda ham hujjatlikka yaramaydi. Endi bunaqa odamlar agar o'zidan da bir ishonchli odamlarga muxolif bo'lib rivoyat qilsa, batariqa olinmaydi. Chunki nima deyiladi? Bu odam o'zi infirod holatida hujjat emas deyiladi. Infirod holati nima? Yolg'iz o'zi. Hech kimga xilof qilmasdan rivoyat qilmaganda ham o'zi hujjat bo'lmasdi deydi. Lekin endi bu yerdagi xilof qilib turgandan keyin batariqa hujjat bo'lmaydi deyishadi. Ulardan birortasi bu ziyodani zikr qilmagan deyapti. Uni zikr qilganlar hujjatlik yaramaydigan odamlar. Chunki o'sha ziyoda kimni rivoyatidan kelgan? Hargi qolda ziyoda qismi, yani qazo qilsin degan qismi Abdul Jabbor ibn Umarul Iliy degan odamdan kelgan ekan. Bu odam buni imomlar zaif odam degan. Demak, bu odam rivoyat qilgan hadis ham zaif bo'ladi. Masalan, kim zaif degan desa, Yahya ibn Ma'in aytganki, "Laysa bi shay" degan u haqida. Hech narsa emas u odam degan. Bu hadislarda istilohida bir odamni masalan hech narsa emas deganini ular yerga urishibdi maqsad qilmaydi yoki kofir bu demaydi. Masalan, gohida hech narsa emas, lekin solih odam deb qo'yishadi. Solih odam bo'laveradi, hadis ilmida hech narsa emas u degani. Hadis ilmida kim? Hech vaqomas u odam. Hech narsani, ya'ni hadis ilmiga yaramaydi degan. Va hadis yozilmaydi deyapti. U hattoki yozilmaydi, rivoyat qilish nar tursin nima, uni hadisi yozilmaydi deyapti. Bir marta zaif degan deyapti. Xuddi shuningdek Abu Zur'a va Sa'di va Nasailar. Bular hammasi endi muhaddislardagi o'sha jahl ta'dil imomlari. Ular ham aytishgan, Buxoriy aytgan mana. Laysa bil xavi, quvvatli odam emas, unda munkarlar bor degan mana. Munkarda aytdiki yuqorida nima degani. Ibn Adi aytgan. Ammatu ma yarvihi yukhalif fihi. Hamma qilgan rivoyatida bittaga xilof qilib turadi deyapti. Shu munkar deyiladi tanish yoki nima deyiladi? Shoz deyiladi. Kim rivoyat qilsa, o'shanga xilof qilib rivoyat qiladi. Va da'fu bayyinun ala riwayatihi. Uni rivoyatlarida zaiflik aniq deyapti. Bu Ibn Adiyning gapi ya'ni. Va ashab va Ibn Shihobni endi ashablari, imomlar ham uni rivoyat qilishgan Ibn Shihob az-Zuhriydan. Molik singari va boshqalar, ular ham mana shu joyni zikr qilishmagan, boshqa kun ro'za tutsin degan joyini. Yuqoridagi odam aytdiku, Abdul Jabbor ibn Umar degan odam. O'sha odam buni Zuhriydan rivoyat qilganda, o'sha ziyodasi bilan rivoyat qilganda, lekin Imom Zuhriyni katta-katta boshqa shogirdlari bor, masalan, Imom Molikga o'xshagan odamlar. Qanaqa odamlar? Muhaddis, fuqaho, imomlar bular. O'shalar u gapni rivoyat qilmagan deyapti. Bu degani u yo'q deganida, o'zi Zuhriyga nisbati yo'q rivoyatda ya'ni. Bir kun ro'za tutsin degan joy yo'q deyapti. Va rawahu Abu Marwan al-Usmoniy Ibrohim ibn Sa'ddan rivoyat qilgan, u Laysdan, u Ibn Shihobdan mana. U Humayddan, Humayd Abu Hurayradan deb rivoyat qilgan, aytganimizlarki payg'ambarimiz o'sha qissada bir kun ro'za tutasan o'rniga deganmish. Xuddi shunday Dorovordiydan kelgan yana Ibrohim ibn Sa'ddan ekan, u Laysdan Bayhaqi aytganki va Ibrohim indahu al-hadis ani Zuhri bila hadhihi al-kalima. Lekin ana shu yuqorida Ibrohim ibn Sa'd dedi-yu, Ibrohim ibn Sa'd Zuhriydan rivoyat qilganda o'sha kalimasi yo'q deyapti aslida. Aslida yo'q o'sha joyi. Ya'ni bir kun ro'za tutsin degan joyi. Va qadrawahu Hajjaj ibn Arto'a rivoyat qilgan uni. Ibrohim ibn Amirdan, Ibn Musayyabdan. Va yana Zuhri Humayddan u Abu Hurayradan rivoyat qilgan va yana Hajjaj Amr ibn Shuayb anabi anjaddi rivoyat qilgan va unda Amr aytganki, o'rniga bir kun qazo tutishga buyurdi degan. Bu ham shoz rivoyat. O'sha ziyodasi ya'ni. Yana buni Hisham ibn Sa'd rivoyat qilgan Zuhriydan, Abu Salamadan, Abu Hurayradan unda aytganki, bir kun o'rniga tutsin, Allohga istig'for aytsin degan. Lekin Hisham mana shu rivoyatda Abu Salamadan qilgan rivoyatda qolgan hammaga xilof kelyapti deyapti. Hisham rivoyat qilyapti to'g'ri. Hisham rivoyatida hargi ziyodani yuqoridagi Abdujabborga qo'shib isbot qilyapti. Lekin Hisham ham qolgan hammani rivoyatiga mana bu xilof qilgan deyapti. Xo'p, Hisham kimdan rivoyat qildi? Zuhriydan ya'ni. Fakhalafa Hisham annas fi riwayatihi an Abi Salama ta'did. Wal hadis li Humayd an Abi Hurayra. Hadis aslida Humaydning hadisi Abu Hurayradan kelgan. Hadis bu roviylarda ham adashtirib olgan deyapti.
ورواه ابن أبي أويس قال حدثني أبي أن ابن شهاب أخبره عن حميد أن أبا هريرة حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر الذي يفطر في رمضان أن يصوف يوما مكانا برواية بركان منه بركن أولنك روزة تسون ديگن رواية بركان لكن بندهم أصحاب ابن شهاب كه روايتك خلاف كليبت بودم ابن شهاب تن رواية خلاف تيقار ديگن چونك ابن شهاب تهم أصحابلار بو زيادة دن ذكر قلش مگن ديبت اند kimdir aytishi mumkin, masalan, nimaga endi bitta odam xo'p rivoyat qilsa, boshqalar rivoyat qilmasa, bitta odamni keyin tashlab yuborishimiz kerakmi? Unaqa emas, gohida bitta odamniki bo'lsa ham olinadi, qolgan hammaniki tashlab bo'lsa ham. Ziyoda tasdiqo maqbul bo'ladi-da. Lekin hozir bu yerda shunaqa odamlarki, bu masalan, mana darsda o'tirsak, har kun ishtirok etadigan odamlar bo'ladi. Gohida masalan, bir eshitib qo'yadigan odam bo'ladi. Endi o'sha bir eshitib qo'yadigan odamdan kelib qolsa o'sha rivoyat katta shubha tug'iladi-da. Har kun ishtirok etgan odamlardan nimaga kelmadi-da shu ziyodasi o'sha bir eshitgan odamdan keldi degan. Ana shunaqangi mufrodatlar rad qilinadi-da. Hamma mufrodatlar ham rad qilinmaydi aslida yani. Ha, u odam o'zini rivoyatdi ham yani. O'zi odamni o'zini rivoyatdi ham yani shak bo'lyapti. Xo'p. ولكن هذا يخالف رواية أصحاب الشافعي فإنهم لم يذكروا هذه الزيادة. وقال الشافعي إمام الشافعي أخبرنا مالك عن عطاء الخراساني عن ابن المسيب قال أتى أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث وقال في آخره فصوم يوما ما كان ما أصبت خاطرينغا تيجين قويغانينغا إيوازيغا بير كون روزا توتوب بيرسان إندي ديغان أكلار مانا روايات ديا لكن بو روايات مرسل مرسل زيب بولاد مرسل نما ديغان والمرسل منه الصحابي سقط مرسل حديث ديغان صحابي تشيب قويغان أورتادا چونكي ابن المسيب كم سعيد المسيب تابين تابين توردان تور رسول الله تان روايات قلالميدي bu mursalligidan zaifmi boshqa zaifligi ham bor deb. Bu mursal va rivoyat Abu Davud ibn Abi Hind an Ato falam yadhkur qawluhu va sum yawman makanahu degan joy yo'q o'z boshqa rivoyatda deyapdi. Lekin bu Atoni o'zini ham Ibn Musayyab yolg'onchi degan ekan. Ato bu hali mashhur tobiin Ato ibn Abu Rabah emas. Ato al-Xurosoniy deyapdi-yu. U Ato Makkiy. Ato al-Xurosoniy boshqa u. Ma'noni yolg'onchi deyapdi. Yuqoridagi rivoyatda shu odam bordi ichida Ato al-Xurosoniy. Ato al-Xurosoniy degan odam bor. Va qol ibn Hibban kan radiul hifz deyapdi mana. Hifz yomon odam edi deyapdi. Rivoyat qildi yuqorida Ato al-Xurosoniy. O'sha ziyodani rivoyat qilgan odam. Yuqti u va la ya'lam. Ko'p xato qilar ekan deyapdi, bilmas ekan deyapdi. Fa batala al-ihtijaju bihi. Demak, qissasi shuncha gap bor, mana qissa ziyoda qismida o'sha ziyoda qismini hujjat qilish botil bo'ladi demak. Yaramaydi. Uning ustiga bu narsaga o'zi qiyos ham ketmaydi deb aytdik-ku. Aslida ibodat borasi bo'lgandan keyin u qazo masalalari qiyos bilan sabit bo'lmaydi. Unga solih dalil kerak. Aynan unga muxolif dalillar kelib turibdi qazo qilmasligiga. Ammo hadisul mustaqi amdan. Endi ikkinchi hadislarga. Qasddan qusgan odamning hadisi bu Abu Hurayra hadisda kelgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytdilarki, kimni qusishlik majburiy kelib qolsa unga qazo yo'q dedilar. Kim qasddan qutsa, ana u odam qazo qilsin degan hadis. Bu hadisda Termiziy aytganki, hadisun hasanun g'arib degan. O'zi hasan lekin g'arib. Ya'ni bir boshqa bir buni quvvatlaydigan ma'nolar yo'q deganida, isnod jihatdan masalan hasanlikka yaraydi. Lekin bu ma'noni quvvatlaydigan boshqa bir ma'nolar yo'q deganida. Muhammad, ya'ni Buxoriy aytganki, mana Termiziy Buxoriydan rivoyat qilgan. La arohu mahfuza. Bu rivoyatni mahfuz deb o'ylamayman degan ekan Buxoriy. Mahfuz degani ya'ni sobit degani. Sobit emas bu rivoyat deyapti ya'ni. Abu Davud aytgan ekan, Ahmad ibn Hanbal aytganini eshitganman. Laysa min zal shay, bu narsaga yaramaydi degan ekan. Ya'ni hujjatga yaramaydi demoqchi bu hadis. Imom Ahmaddan mana. Termiziy Ilal kitobida aytgan ekan, Ali ibn Hajar hadis aytdi menga. Haddasana Isa ibn Yunus an Hisham ibn Hassan an ibn Sirin an Abi Hurayrata. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من درعه القيء فليس عليه قضاء ومن استقاء عمدا فليقضي يعني باش قيولدن كليب ترمزي ده kimga ki qusishligi kelib qolsa unga qazo yo'q kim qasddan qussa qazo qilsin degan rivoyat deb Termiziy aytganki Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriydan bu hadis haqida so'rasam bilmadi bu hadisni degan illo kim rivoyat qiladi dedi Isa ibn Yunus uni Hisham ibn Hassondan ibn Sirindan u Abu Hurayradan deb rivoyat qilgan dedi. Uni ham men sobit deb o'ylamayman dedi. Bitta yo'li bor. Shuning uchun g'arib dedi uni yuqorida Termiziy. G'arib dedi. Bitta shu yo'ldan kelgan. Lekin u ham sobit emas deyapdi. Wa qadara wa Yahya ibn Abi Kasir an Umar ibn al-Hakam an Abu Hurayra kana la yara al-qay'a yuftiru as-sa'im. Uning ustiga o'zi mana. Abu Hurayra
qusish ro'zani buzadi deb o'ylamaskan o'zi. Yana yuqoridagi hadisda Abu Hurayra rivoyat qilishyapti o'zi. Endi Abu Hurayradan kelgan boshqa bir rivoyatda Abu Hurayra o'zi nima degan? Qusish ro'zani buzmaydi degan. Ammo mana bir g'arib rivoyatda esa buzadi degan qilib rivoyat qilyapti. Shuning uchun bu olinmaydi deyapti, ya'ni. Endi agar hadis sahih degan taqdirda ham mana. Mayli, tanazzulan deydi. Yon berib taslim bo'laylikki, hadis sahih degan taqdirda ham hujjat chiqmaydi deyapti. Nimaga? Chunki bunda hozir uzrlik odam maqsad qilinyapti. Inson qachon o'zi qasam qusadi? Shu nimadir ichida bezovta bo'ladi, shunda qasam qusadi. Hech kim bir o'ynab qusmaydi-ku o'zidan o'zi. Bir havasiga qusmaydi-ku hech kim, to'g'rimi? Qasam qutgan odam ham shu qusishlikka bir moyilligi bo'ladi. Qusqus kelib turaveradi, qusolmay yotadi masalan. Yoki shu nimadir ichida yoqmayapti, shuni qusib tashlash kerak bo'ladi. Ana shunaqa odam qusadi-da. Hozir buni ular kimni bunga qiyoslayapti? Hali dangasa yotib olgan namoz o'qimayotgan odamni shunga qiyoslamoqchi bo'lishyapti, ya'ni. Shuning uchun bu uzrlik odamga kelgan o'zi deyapti. Bu odam e'tiqod qilyaptiki, o'zicha shu qussam yoki kasal bo'lsam men qazo qilaman deb o'ylayapti-da bu odam. Allazi ihtaja an yastaqi, qusishga muhtoj bu odam qusdi shuning uchun. Chunki odatda qusish uzr uchun bo'ladi. Odatda qusish uzr uchun bo'ladi. Bo'lmasam aqlli odam hojatsiz qusturmaydi o'zini o'zi. Bu qusayotgan odam qusish bilan davolanayotgan bo'ladi deyapti. Xuddiki dori ichish bilan davolanayotgandek. Hani bu odam kasalda demak mana. Shuning uchun undan qazo qabul qilinyapti. Agar hadis sahih bo'lsa ham agar. Bu odam kasal hozir, ichi buzilgan masalan. Shuning uchun qusayapti. Kasal odam qazo qiladi va unga bir ittifoq beriladi. Oyatda keldi-yu, man kana maridan aw ala safarin fa'idatu min ayamin ukhra dedi. Kasal turkumiga kirib ketadi-da. Masalan, homilador ayollar ham kasal turkumiga kiradi, shuning uchun qazo qiladi. Emizikli ayollar ham kasal turkumiga kiradi, shuning uchun qazo qiladi. Va qad ixtalafa al-fuqaha fil mujami'i fi nahari ramazon. O'zi fuqaholar ixtilof qilgan. Ramazon kunduzida jimo qilgan odam kafforat bersa, o'sha kunni qazosini tutadimi? Unda o'zi ixtilof qilishyapti. Iftor qilgan kunning o'rniga qazo tutadimi degan. 3 ta so'z bor ekan. Va bu Imom Shofiyning so'zida 3alasi ham bor ekan. 3 xil so'z bor ekan, ya'ni bu masalada. Birinchi mazhab qazo ham qilishi vojib degan ekanlar. Ikkinchi mazhab qazo qilishi vojib emas degan ekanlar. Uchinchi mazhab agar qul ozod qilib, taom berib, kafforat bersa, qazo vojib bo'ladi. Agar roza bilan kafforat bersa, qazo vojib bo'lmaydi degan ekan. Bular tafsilot bilan gapirgan. Chunki roza bilan kafforat bersa, o'zi 60 kun tutadi-yu shunda odam. O'shaning ichiga kirib ketadi demoqchida, ya'ni. Lekin agar ovqat berib kafforat qilsa yoki qul ozod qilib kafforat qilsa tutadi deyapti. Endi nima bo'lganda ham ixtilof bo'lgandan keyin muxtalafiy narsaga qiyos yaramaydi. Ixtilof bormagan mana, kimdir tutmaydi deyapti mutlaqo. Kimdir tutadi mutlaqo, kimdir tafsilot bilan deyapti. Bunga o'zi qiyos yaramaydi. Demak, shubhalar mana shu yerda dalilga yaramadi bu. Qusgan odamga qiyoslashi ham yoki haligi jimo qilganga qasddan ro'zasini buzganga qiyoslashligi ham. Mavzu tugadi demak. Bu mavzuda xulosa shu, yuqorida Muqayyim rahimulloh o'tgan darsda o'zlari oxirida aytdilar. Maqsad bu yerda o'sha Qur'on sunnatga kim to'g'riroq ergashganligini bayon qilish. Mana bu dalilga kim suyanganroq ekanligini bayon qilish. Mana bu narsa bayon bo'ldi. Qazo vojib deganiga dalil yo'q. Va uni vojib deb o'shani o'qsa inson zimmasidan go'yoki soqit bo'ladi deb qo'yishlik insonlarga aksincha bu yomonlikka yo'l ochib qoladi. Insonlarga ya'ni go'yoki shu qazo qilgan namozdan 2 rakat bilan qutulasan. Unda hech kim bizga qarshi chiqib gapirmasinki dedi. Sizlar yengillik beryapsizlar dedi. Chunki biz soqit bo'ldi deb yengillik berayotganimiz yo'q unga. Aksincha bu odam zimmasida qoladi, boshqa ibodatlarni ko'paytiradi dedik. Faslun fi hukmi salatil jamoa. Endi jamoat namozi hukmi haqida yangi mavzu bu. 6-chi masala: Hal tasihhu salatu man salla wahdahu wa huwa yaqdiru ala salati jama'atan am la? Jamoat bilan namoz o'qishga qodir bo'lib turib, yolg'iz o'zi namoz o'qigan odam namozi sahih bo'lami yo'qmi? Hozir uni gunohkorligida hech kim gapirmagan, ixtilof yo'q unda. Hamma uni gunohkorligi tayin. Hozir bu yerda u gapirilmayapti. Hozir namozi sahih bo'lami shu mavzu. Ya'ni bundan chiqadiki, namoz sahih bo'lmaydi deganlar ham bor. Xud botil, xuddiki masalan najosat ustida turib namoz o'qisa, namoz botilku, ya'ni. Ana shunday namozi sahih bo'lmaydi deganlar ham bor deydi. Mana bu masala ikki xil asos ustiga quriladi. Birinchi asos jamoat namozi o'zi farzmi yo'qmi degan narsa bo'yicha. Shundan kelib chiqadi bu agar. Chunki farz desak masalan shunday desak bo'ladi-da, sunnat desak, sunnat tark qilganligiga namoz botilib ketmaydi-ku aslida, ya'ni. Shuning uchun mana shu asosga bino bo'ladi. Agar bu farz desak ham xo'p deyapti. Endi farzlar ham ikki xil bo'ladi-da, namozi sahihligiga shart bo'lgan farzlar bor deyapti. U usiz ham sahih bo'laveradigan farzlar bor deyapti.
tark qiluvchi olsang, lekin baribir sahih bo'laveradi namoz. Ana bu ikki xil masala deyapti. Ya'ni ichma ich kiryapti-da bu. Masalan, inson haligi namoz o'qigan paytida haloldan yib namoz o'qigan bo'lishligi, haloldan kiyib namoz o'qigan bo'lishligi, halol joyda turib namoz o'qigan bo'lishligi farz, to'g'rimi? Lekin bu siz ham gunohkor bo'lsa ham namozundan soqit bo'laveradi baribir. Namoz baribir undan soqit bo'laveradi, ojiq qoldi. Shuning uchun aytayaptiki, bu masalani ham ikkiga ayiriladi deb. Ya'ni farzlar ham ikkiga bo'linadi. Namoz sahihligiga shart bo'lgan farzlar bor, shunchaki gunohkor bo'lishligiga qaratilgan farzlar bor deyapti. Endi uni vojib deganlarni so'zlari. Jamoatni ya'ni. Vojib farz ikkalasi bir xil ma'noda ishlayapti bu yerda hozir. Aslida jumhur ulamolarda shunaqada, vojib desa farzni nazarda tutadi, farz desa vojib nazarda tutadi. Nimani vojib deganlar dalillari jamoat deyapti. Birinchi masala, fuqaholar o'zimizda ixtilof qilgan deyapti. Jamoat vojib deganlar: Ato ibn Abu Rabah, tobiylardan mana. Hasan Basri, Auza'i, Abu Saur, Imom Ahmad, o'shin mazhabi zohiri shu. Mana Shofiy ham shunga dalil keltirgan Muxtasar al-Muzani kitobida. Ana bular hammasi nima deyapti? Jamoatni farz deyapti, vojib deyapti. Wa ammal jama'a fala urakhisu fi tarkiha illa man min uzrin deyapti. Imom Shofiyning gapi ya'ni bu. Jamoatga tarkiga men ruxsat bermayman. Uzri bor odam tark qiladi deyapti. Ibn Munzir Avsot kitobida aytgan ekan. Zikru huzuril jama'ati alal umyan wa in ba'udat manaziluhum anil masjidi. Kim assalom. Kur odamlar ham jamoatga hozir bo'lishligi deyapti. Ko'rlar ham kerak bo'lsa. Agarchi ularning manzillari masjidlardan yiroq bo'lsa ham deyapti. Masjiddan. Uyuzoq bo'lsa ham. Mana bunga dalil jamoatga hozir bo'lish farzligi, sunnat emasligiga dalil. Dalil degan ekan, keyin hadis zikr qilgan Ibn Maktum hadis. U kishi aytgan: "Ya Rasululloh, men bilan masjid orasida xurmalar, daraxtlar bor" degan. Yo'lda haligi chakirizorlar: "Menga ijozat bo'ladimi-ki, hal yasa'uni, ya'ni hal yajuzuli" degan. "Menga ijozat bo'ladimi uyimda namoz o'qisam?" dedi. Shunda Rasululloh aytdilarki: "Tasma'ul iqomata, iqomani eshitasanmi?" dedilar. "Ha" dedi. Men bir oyatda azon, bir oyatda iqomat kelgan, farqi yo'q yani. Shunda unda kelmas namozga dedilar. Unda namozga kel dedilar. Ibn Munzir aytdiki, zakara tahawufun nifaq, zikru tahawufun nifaqi ala tariki shuhudil isha'i va subhi fi jama'a. Ibn Munzir shunaqa bob qo'ygan ekanda mana. Xufton bilan bomdodni jamoatda hozir bo'lishni tark qilganga munofiqlik xavfi borligi haqidagi zikr degan ekan. Bomdod bilan xuftonni jamoat bilan tark. Endi sunnatga bo'lmaydi-da u munofiqlik. Sunnat tark qilsa munofiq qolavermaydi-ku. في جماعة ثم قال في أثناء الباب شباب أثناء صدايت كنك فدلت الأخبار التي ذكرت على وجوب فرض الجماعة على من لا عذر له بو باب تذكر قلنجان دليل خبر دلالت قلدي كي عذر يوق إنسان جماعة فرض لكي ديبت عذر يوق من جماعة فرض فما دل عليه قوله لابن أم مكتوم وهو الضرير لا أجد لك رخصة فمما يكنا فمما دل عليه شنو يعني دليلردن biri Rasululloh ibn Umm Maktumga aytganlar bu kur odam bo'lsa ham senga ruxsat topa olmayman deganlar bu dalil shunga deyapti ya'ni agar kurgaki ruxsat yo'q bo'lsa ko'rgan odam ko'radigan odam batariq alo deyapti unga ruxsat yo'qligi qala va fi ihtimamihi sallallohu alayhi vasallam bi an yuharriqa ala qaumin takhallafu anis solati buyutahum abyanul bayani ala wujubi fardil jamaa yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qattiq kirishgandilar, ehtimom qilgandilar jamoatga hozir bo'lmagan, namozdan qolgan odamlarni, qavmlarni uylarini yo'q qorishlikni. Shu eng ochiq dalilki, bu farzligiga deyapti, vojibligiga. Nafil ish tark qilgan odam yo'q qorilmaydi bor. Shuning uchun aytayaptiki mana, "Id g'ayru jaizin an yatahaddada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam man takhallafa an nadbin wa amma laysa bi fardin." Mustahab bo'lgan, farz bo'lmagan narsadan qolgan odamga Rasululloh bunday tahdid qo'yishi nojoiz deyapti. Bu aqlga sig'maydi bunaqa narsa. Va yana shuni quvvatlaydi. Abu Hurayra hadis kelgan yana. Bir odam masjiddan azon aytilgandan keyin chiqib ketgan. Bizda bitta bor hali chiqib ketadigan. Azon aytgandan keyin chiqib ketgan. Azon aytilavergan bu chiqib ketadi.
Ana shunda Rasululloh aytganlarki, amma hada Abu Hurayra aytgan. Abu Hurayra yozib berdi. Yoki Rasulullohdan manfu qilyaptimi? Abu Hurayradan deyapti, zohirdan ya'ni. Ammo bu Abul Qosimga osib bo'ldi degan. Kimga? Ya'ni Abul Qosimga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam azon aytgandan keyin chiqib ketib, Abul Qosimga osib bo'ldi degan. Agar kishi ixtiyorli bo'lganda jamoat tark qilishi yoki kelishligida bu vojib bo'lgan narsadan qolib ketganligi uchun osib bo'ldi deyishlik joiz emas edi unga. Ya'ni bu namozdan jamoatdan qolib ketganligi uchun ya'ni. Chunki o'zi unga hozir bo'lish vojib emas edi. U hozir bo'lish vojib bo'lmagan narsadan qolayotgan bo'lardi agar nafil bo'lganda. Va innama lamma amara Alloh taolo zikruhu bil jama'ati fi halil khawfi dalla ala anna zalika fi halil amni awjab. Yana deyapti. Alloh taolo jamoatga xavf xatar holida ham buyurganligi dalolat qilyaptiki, tinchlik omonlik holatida batariqalo farz vojib bu. Urushda ham o'qiydi-yu jamoat bo'lib, pulini bo'lib o'qiydi ya'ni. Wal akhbaru al-mazkura fi abab ar-rukhsa fi at-takhalluf 'an al-jama'a li ashab al-uzri tadullu 'ala fard al-jama'a 'ala man la udhra lahu. Aytayaptiki o'zi jamoatdan qolishga ruxsat boblaridagi zikr qilingan uzrli kishilarga zikr qilingan xabarlar ham aslida dalolat qiladiki uzr yo'qlarga farzligi deyapti. Chunki bu masalan unga ruxsat deb o'tirmasdi, o'zi hammaga ruxsat edi. Masalan bir ishni senga ruxsat desa bu bildiradiki o'zi u farz ekan, faqat sen unda nima qilyapsan? Istisno qilyapsan, ruxsat berib degani. Endi u qolganlar shuni hukmni ostida qoladi, ya'ni farzligida. ولو كان حال العذر وغير حال العذر سواء لم يكن للترخيص في التخلف عنها في ابواب العذر معنى شنو شنو aytibdi ki agar uzr holati bilan uzrsizlik holati teng bo'lganda jamoatdan qolishda uzr bobida zikr qilib o'tirishda ma'nosi qolmas deyapdi nimaga endi aynan uzrliklarga hammaga teng ku desa bo'lib qolardi va dalla ala ta'kid fard al-jama'a qawluhu sallallohu alayhi vasallam yana bu jamoat farzligini ta'kidliligiga dalil rasulullohning so'zlari Man yasma'un nida'a falam yujib fala salata la. Kim azonni eshitib turib javob qilmasa unga namoz yo'q deganlar. Endi bu ibora kimga keladi? Namoz yo'q degan. Aytdi-ku, agar shariatda nafi ismga qaratilsa, o'sha narsa shariatda o'zi maqbul emas degani. Nafi ismga qaratilsa. Masalan, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitob dedi-yu. Fatihatil kitobni o'qimasa namozi yo'q dedi. Bu mutlaqo hukmga inobatga olinmaydi degan. Keyin shunda hadislar yana keltirishdi. Yana aytdi-ki, mana Shofiy aytgan ekan. Alloh taolo namozga azonni zikr qilgan Qur'onda mana. Idza naydaytum ila solati degan. Ya'ni namozga chaqirsanglar deyapti mana. Va yana idza nudiya lis solat min yawmil juma. Juma kuni namozga nido qilib chaqirilsa degan. Allohning zikriga shoshilinglar, buyruq qilgan deyapti jamoatga mana. Uylarni o'qiyinglar demayapti-yu. Jamoatga buyruq qilyapti. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 5 mahal namozga azonni sunnat qilganlar. Fa ashbaha ma usifat alla yahillu tarku فأشبه ما وصفت ألا يحل ترك أن يصلى كل مكتوبة إلا في جماعة حتى لا يخلو جماعة مقيمون أو مسافرون من أن يصلى فيهم صلاة جماعة شنو شنو من بذكر قيان الناس لارم شنو جو أخشي يبتكي ديان بو فرض نماز دي جماعة ترك خلنش ليك حلال ماس ديان البتة جماعة بولش كريك جماعة خالب ماس ليك كريك مقيملار بوسن مسافرلار بوسن دي مقيم بوسن يوكي مسافر بوسن ular jamoat ular ichida o'qilishi kerak deyapti. Jamoat namoziga qodir bo'lgan kishiga unga kelishni tark qilishiga ruxsat bermayman men deyapti. Illo uzr bo'lgan odamga ruxsat beraman deyapti. Imom Shofiy gaplari yani. Endi uzr bobi keladi, nima uzrligi o'zi? Nima uzr? Agar biror kishi uyda qolsa-da yolg'iz o'qisa, lekin uni qaytarib o'qishligi shart emas deyapti. Ya'ni qaytarib o'qimaydi. Ya'ni bu bilan Imom Shofiy farz deyapti jamoatni, lekin usiz ham namoz sahih bo'laveradi degan farz deyapti-da, gunohkor bo'ladi faqat qattiq ya'ni. Lam yakun alayhi i'adatuha, qaytar o'qish shart emas. Imomdan oldin o'qiganmi, imomdan keyin o'qiganmi farqi yo'q deyapti ya'ni. Masalan, imom o'qishidan oldin masjidda, uyda o'qib olganmi yoki imom o'qigandan keyin o'qib olganmi farqi yo'q. Illo juma namozi deyapti. Juma namozida kim peshinni imom namozidan oldin o'qib olgan bo'lsa, unga qaytar o'qish kerak bo'ladi. Chunki jumaga kelish farzda. Juma kelmasdan uyda peshin o'qib olgan. Qaytarib o'qish farz bo'ladi deydi. Bu hammasi Ibn Munzirni lafzlaridan naql qilindi mana. Hanafiylar, Malikiylar aytgan ekanki, jamoatni sunnati muakkada degan ekan. Yuqoridagi Imom Ahmad, Shofiy bular farz dedi-yu. Hanafiy bilan Malikiylarda esa bu sunnati muakkada deyapdi. Lekin ular ham baribir
sünnəti müəkkədəni tərk edəndə günahkar qıladı. Yəni günahkar deyildi. Və usiz ham lekin namaz sahib bo'ladi deyishadi deyapti. Demak, ular o'rtasidagi va jamoat vojib deganlar o'rtasidagi xilof bu la shartun lafziyun, bu shart lafzi xilof emas va kadalika sarraha ba'dhum bil wujub, ba'zilar shunday vojib deb ham ochiq aytgan deyapti. Ya'ni ikkalasida ham nima bo'lganda ham namoz sahib bo'laveradi degandek qilishyapti ular. Ikkalasida ham Shofiylarda ham, Imom Ahmadda ham va yana yuqoridagi Hanafiylar va Molikiylarda ham. Yana jamoatni vojib deganlarda dalillardan biri Alloh aytganki: "Va idza kunta fihim fa aqamta lahumus solata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak va liyakhudhu aslihatahum." Mana jang paytida agar ularning ichida bo'lsangiz, ularga namozni qoyim qilsangiz, ulardan bir toifasi siz bilan tursin namozda. Jamoat bo'lsin deyapti mana urushda ham. Va qurollarini olib tursinlar. Ya'ni bir toifasi qurilib tursin deganda qurollarini olib. Agar sajda qilsalar birinchi toifa orqadan turib tursin ular. Qarab qurilib turar orqadan. Val ta'ti toifatun ukhra kin. Namoz o'qimagan boshqa toifa kelsinda siz bilan o'qisin ularam. Ustoz xavf kayfiyatida bu bir rakat bir rakat almashib o'qishadi. Yani. Bu oyatdan dalil o'rni shundaki bir necha vajohlardan dalil chiqadi. Birinchidan Alloh subhanahu taolo jamoat namoziga buyuryapti. Fal taqum toifatun. Yani bir toifa tursin deyapti. Bu jamoatga buyurdi ochiqchasiga. Keyin shuni yana takrorlayapti. Ikkinchi marta. İkinci taifanın haqqı deyəm. İkinci taifa deyəm. İkinci taifa yəm kesin. Sizlər bana namaz oxusun oxumagənlər deyəbdi yox. İkinci mərtə yenə cəmaat ki buyuruyəbdi. Mənə bunda dəlil var ki cəmaat fərz-i ayn ikənlik deyəbdi. Çünki Allah subhanətə Allah ikinci taifadan saqt qormadı yox. Bazılar fərz-i kifaya deyəndə. Yeterlik ki adam cəmaat bulu oxusa boldu deyən. Fərz-i kifaya məz. Fərz-i aynliki dəlil mənə şu ayət bulad. Çünki bətə taifa oxu qoysa qoyganlar həmə özü oxu qoysa boldu idi de. Ona qıdımadı yox. Yox. Oxumagənlər ki ularım qoysasın dedi. Ular ketib keyin bular qo'shilsin. Ana bu dalilki farzi ayn emas, farzi kifoya emas, farzi ayn deb. Walau kanat al-jama'a sunna lakana awla al-a'zar bi sukutiha az uzrul khawf. Agar yana jamoat sunnai muakkada bo'lganda deyapti. Yuqorida Hanafiylar Molikiylar aytdi-yu, sunnai muakkada bo'lganda xavf uzri uni soqit qilishlikka eng avlo uzr bo'lardi. Eng avlo holati shuda. Agar farzi kifoya bo'lganda bir toifa qilishdan soqit bo'lardi deyapti. Bir toifa qilishman soqit bo'lmadi, ikkalasi ham qilsin dedi. Ana shunda dalil borki, vojib ayn ekanligi, farz ayn ekanligi. Mana 3 yo'ldan dalil chiqdi oyatdan demak. Birinchi buyurdi, keyin ikkinchi yana buyurdi, uchinchisi xavf holatda ham tarq qilishga ruxsat bermadi. Shundan chiqyapti. 3ta dalil oyatdan chiqdi mana. Ikkinchi dalil Alloh subhanahu taoloning so'zi. Yawma yukshafu an saqin va yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla va qad kanu yud'auna ila sujudi va hum salimun. Qiyomat kunida unda soq ochiladigan kunda soq ochiladi va ular sajdaga chaqiriladilar. Soq ya'ni Alloh subhanahu taoloning soqi. Bir tafsir shu. Ikkinchi tafsir yenglar shimarilgan kunda deb tafsir qilishgan. Bular majoziy tafsiri, lekin aslida zohirdan oyat zohirda Alloh subhanahu taologa soq nisbat beriladi. Sunnat jamoa e'tiqodida o'ziga xos suratda soq ya'ni nima? Boldir. Bunda sajdaga chaqiriladi insonlar. Keyin sajdaga qodir bo'lmaydilar. Ko'zlari qo'rqinchda, xorlik ularni charchatgan holda bo'ladilar. Chunki ular oldin sajdaga chaqirilganlarda salomat holda sajdaga chaqirilardilar, ya'ni sajda qilmasdilar degan. Salomat holda men dunyoda sajdaga chaqirilardi, sajda qilmasdi. Endi ana shundan dalil chiqyapti, qayerdan chiqyapti? Alloh subhanahu va taolo qiyomatda jazo beryapti, ular bilan sajda o'rtasini to'sib qo'yapti. Sajda qila olmaydigan qilib qo'yapti qiyomatda. Ularda chunki dunyoda sajdaga chaqirilgandi. Ular sajda qilishga ijobat qilmagandi. Demak, bu sobit bo'lsa, masjidga kelib sizni sajdaga chaqiryapti-yu. O'shanga ijobat qilishligingiz, jamoatga hozir bo'lishligingiz bu shart bo'ladi, uyda o'qishingiz emas, deyapti. Yudaun jamoatga chaqiryapti-yu, yudaun. Jamoatga chaqiryapti demoqchi ya'ni. Endi bu oyatdan istidlol uzoq ko'rinishi mumkin. To'g'ri, lekin bu oyatning o'zigina bizga dalil bo'lmayapti-da, boshqa dalillar bor-da. Unga qo'shimcha ravishda buni istinos deyiladi, ya'ni shunchaki quvvatlash uchun. Va hakaza fasara nabiy sallam al-ijaba. Javob qilishdi, shunaqa tafsir qilgan ekan Rasulullohning o'zlari ham mana. Yuqoridagi oyatda-da, Imom Muslim sahihida Abu Hurayradan rivoyat qilgan, payg'ambarimiz oldiga bir ko'r kishi kelib aytdiki, yuqoridagi rivoyat. Ya Rasululloh, meni bir yetakchim yo'q. Masjidga bir yetaklab olib keladigan odamim yo'q dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shu ruxsat berishini so'radi. Unga ruxsat berdilarda, hariga burilib ketayotgandan keyin chaqirdilar.
namozga azonni eshitasanmi dedilar. Ha dedi. Unda javob qilgan deganlar. Mana bu yerda javob qilish ma'nosini muazzinni azonni eshitishga bog'layaptilar-da Rasululloh. Oyatda ham javob qilmaydi dedi-yu. Hop. Falam yaj'alhu mujiban lahu bi salatihi fi baytihi idza sami'a nida. Mana azonni eshitsa uyda o'tirib olib o'qigan namoziga azonga javob qilgan bo'ladi demadilar-u. Qachon azonga javob qilgan bo'lar ekan? Kelsa agar. Azon chaqirilgan joyga kelsa javob qilgan bo'ladi. فدل على ان الاجابه المامور بها هي اتيان المسجد للجماعه ma'no dalilki buyurilgan ijobat shuki masjidga kelib namozni ado qilishlik ya'ni yana bunga dalil ibn umm maktum hadisi aytganki ya rasululloh madinada hasharotlar ilonchayonlarda haligi mana yirtqichlar ko'p degan ya'ni ko'r odam bilmaydi haligi bosib oladi birovni masalan choqadi shunda aytganki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki tasma'u hayya ala as-salah hayya ala al-falah shuni eshitasanmi dedilar haligi odam ha deganda fahayya halla deganlar hayya halla degani unda ajib degan javob qilgin degani rivoyat abu davud va imom ahmad va hayya halla ismi fe'l amr ma'nosi aqbil va ajib degan unda kelgin javob qilgin degan bu ochiq mana bu amrga ijobat qilish jamoatga hozir bo'lish kerak undan qolgan odam javob qilgan sanalmaydi bir qancha salaflar aytishgan alloh nimaning so'zida sajdaga chaqirilardilar ular sog'lomlik holida dedi-ku aytishganki bu muazzinni hayyala sola hayyala fala degan gapi degan sajdaga chaqirilardi degani mana bu dalil yuqoridagi ikkita muqaddimaga qurilyapti demak ya'ni ijobat o'zi vojibmi deganiga ikkinchisi jamoatga hozir bo'lgangina ijobatni hosil qiladi degan masalaga ko'ra bo'lyapti ya'ni kim jamoatga kelsa o'shagina ijobatni hosil qiladi va hada huval ladzi fahimahu a'lamul umma va afqahuhum min al-ijaba va humus sahaba shu ma'noni tushunganlar ular sahobalardilar ummatning eng olim eng faqihlari shuni tushungan mana ijobat desa nimani tushungan uyda o'tirib o'qishdi emas shu azon aytilgan joyga kelib o'qishdi ya'ni radiyallohu anhu faqol ibn al-munzir fi kitabil awsat kitobida aytgan ruvina an ibn mas'udin va abi musa annahuma qala man sami'a an-nida'a thumma lam yujib min ghayri udhrin fala salata lahu deyapti kim azonni eshitib keyin javob qilmasa namoz yo'q unga deyapti ibn Mas'ud bilan Abu Musa'dan kelyapti. Man sami'a nida'a thumma lam yujib in ghayri udhrin fala salata lahu wa an 'aliyyan annahu qala man sami'a nida'a thumma lam ya'tihi fa innahu la tajuzu salatuhu la tujawizu salatuhu ra'sahu illa min 'uzrin. Kim azonni eshitib turib kelmasa namozi boshidan nariga o'tmaydi deyapti. Namozi boshidan nariga o'tmaydi illa uzr sabab qolishligi joiz deyapti. Qala va ruviya endi bu o'qimasin deyotgani yo'q buni ham kimdir kelib aytishi mumkinda sizlar jamoatga chiqmaydigan odamlar namoz soqit qilyapsizlar deb hech kim undan soqit qilayotgani yo'q jamoatga chiqmaganda aksincha u kelsin masjidga deyilyapti ya'ni o'qiydi u uyda bo'lsa ham jamoat o'tib ketsa o'qiydi lekin namozi maqbul bo'lmaydi shunchaki bundan soqit bo'ladi maqbul alloh huzuridagi namoz bo'lmaydi ya'ni va ruviya an aishat annaha qolat man sami'a nida falam yujib lam yurid xayron va lam yurad bih kim nidoni eshitib javob qilmasa yaxshilikni xohlamabdi ham va unga ham yaxshilik xohlanmabdi deyapti unga ham yaxshilik xohlanmabdi abu hurayradan kelgan kishi aytdilar la an tamtalia uzuna ibn adam rasosan mazab muzaban xayron lahu xayrun lahu min an yasma al munadiya thumma la yujibuhu bani odamni odam bolasini ikki qulog'i shu qurg'oshinga to'lishligi eritilgan qurg'oshinga deyapti eritilgan qurg'oshinni eritib qulog'idan quyilishligi yaxshidir munodoni eshitib nido qiluvchini eshitib keyin kelmasligidan azonni eshitib javob qilmasligidan deb fa hada va g'ayruhu yadullu ala anna al-ijobata 'inda sahaba hiya hudurul jamoa bu gaplar hammasi dalilki ijobat qilish deganda sahobalar nimani tushungan jamoatga hozir bo'lishni tushungan deyapti va undan qolayotgan odam ijobat qilmagan odam bo'lgan haligilar safga tushib qoladida kanu yud'auna ila sujudi va hum salimun degan sog'lomligida sajdaga chaqiriladi kelmasda deganlar safga tushib qoladi deyapti bu odam demak osiy bo'ladi uchinchi dalil ollohni so'zi aqimus solata va atu zakata varkau ma'ar rokiin namozni qoyim qilib zakotni ado qilib ruku qiluvchilar bilan ruku qilinglar qayerdan chiqyapti bu oyatdan dalil alloh subhanahu taolo rukuga buyurdi ya'ni namozga degani rukudan maqsad namoz buyurdi ya'ni va shu rukuni namoz rukunlaridan birligi uchun shu ruku deb ishlatdi ya'ni namoz rukunlaridan bittasi rukunligi uchun ruku deb namozga ishlatdi namozni rukunlari vojibotlari bilan namozdan ta'bir qilinadida o'zi
ya'ni shu namoz o'rnida ishlatiladi, namozdagi rukunlar va vojibotlar. Alloh taolo masalan sajdani, Qur'onni, tasbih deb hammasini namozda shunaqa ishlatganda, sajda deb ham ishlatgan Qur'onda, tasbih deb ham ishlatgan, Qur'on deb ham ishlatgan. Qur'onul fajr deb keldi-yu. Salatul fajr degan. Hammasi namoz ro'yo qilingan. Demak, varka'u ma'ar rokin degan so'zini foydasi bo'lish kerak endi. Ruku qiluvchilar bilan birga dedi-yu. U nima degani? Jamoat bilan deganida. Namoz o'quvchilar bilan birga namoz o'qi degan. Bu jamoatda namoz o'quvchilar bilan birga o'qishlikdan boshqa bir ma'noni bermaydi. Aynan shuni ifoda qiladi. Ma'iyat shuni ifoda qiladi. Ma'a degan kalima arab tilida. Ma'ar rokin deganda. Agar bu sabit bo'lsa, demak, bir sifatga qaytlangan amr, bir holatga qaytlangan amr, shu amrga bo'ysunilgan bo'lmaydi kishi, illo shuni qilsa bo'ladi. Qachon qiladi? Shu buyurilgan kayfiyatga ko'ra. Shundagina u undan soqit bo'ldi deyiladi. Ana shu sifat va shu holatga ko'ra soqit bo'ldi deyiladi. Fa in qila, agar kimdir aytsa-ki, fa hada yantaqidu bi qawlihi ta'ala. Bu gaplaring bekor desa. Nimaga desa mana oyatda chunki gap kim haqida ketyapti? Ya Maryam uqnuti li robbiki wasjudi warka'i ma'ar rokiin. Alloh taolo Maryamga aytgan: "Ey Maryam, Robbinga itoat qilgin, ibodat qilgin, sajda qilgin, ruku qiluvchilar bilan ruku qilgin" deyapti. Endi Maryam ham jamoatga chiqish kerakmi deyapti. Ayol kishi jamoatga chiqmaydi-ku mana. Ruku qiluvchilar bilan ruku qilgin degani unga tushmay qoladi-ku desa, ayol kishi unga jamoatga hozir bo'lish vojib emas-ku desa, aytiladiki, oyat mana shu amrni o'z ichiga olishligiga da'vat qilgan yo'q hamma ayolga, balki faqat Maryamga kelyapti. Maryamga xos kelyapti deyapti. Mana bu lekin haligi oyat bo'lsa, aqimus solata atuz zakata arkabu marrokin oyati bu ummatga kelyapti. Maryam haqidagi oyat boshqa, bu ummatga aytilayotgan oyat boshqa deyapti. Maryamning xos o'zining xususiyati bo'lgan, boshqa ayollarga bo'lmagan xususiyati. Chunki Maryamning onasi o'zi nazr qilib tuqqanda uni o'zi muharraratan lillah deb. Alloh uchun ozod shu ayol deb tuqqan. Ozod degani ya'ni hamma ishdan ozod, faqat ibodat qiladi. Masjidda o'tirib olib ibodat qiladi. U shuning uchun tug'ilgan. Ibodat uchun. Masjidni lozim tutish uchun tug'ilgan. Masjiddan ajralmasdi, deyapti. Shuning uchun u ahli bilan birga ruku qilishga buyurildi. Alloh u kishini tanlab olgan, pokiza qilib olgan butun olamlar ichidan. Shuning uchun unga buyurdi: "Amroha min ta'atihi bi amrin ixtassaha bihi." Shunday bir o'ziga xos ravishda amr qildi Maryamga, deyapti. Qolgan ayollarga xos bo'lmagan ravishda. Alloh aytdiki: mana Maryamga maloikalar aytgandi. Ey maloik, ey Maryam, innalloha astofaki va tahharaki va astofaki ala nisa'il alamin. Alloh seni tanlab, pokizalab butun olamlar ichidagi ayollardan tanlab oldi. Ey Maryam, Robbinga itoat qilgin va sajda qilgin, ruku qilgin, ruku qiluvchilar bilan degan. Xos edi u demoqchi-da, Maryamga xos edi. Agar aytilsa-ki, ular ruku qiluvchilar bilan birga ruku qilishga buyurilganligi baribir jamoat bilan namoz o'qish vojibligiga dalolat qilmaydi ruku qilayotgan holatida desa, balki bu shu ular qilgan ishni qilyapti xolos desa. Ya'ni odamlar namoz o'qiyotganga o'xshab sen ham o'qi deydi-yu. Aynan ular bilan birga o'qimas. Ana odamlar o'qiyapti, sen ham o'qi degandek ma'no desa, masalan, ey iymon keltirganlar, oyatda aytgan-ku, Allohdan qo'rqib sodiqlar bilan birga bo'linglar. Rostgo'ylar bilan birga bo'linglar degan. Endi ular bilan birga o'tiringlar degani emas-ku maqsad. Nima bundan maqsad? Shular safidan bo'linglar degani. Shularga o'xshaysizlar sizlar ham degan. Shu ma'noda u desa, birgalik hamma vaqtda ham fe'lda mushtaraklikni taqozo qilmaydi-ku desa. Va o'sha bilan bog'liqlikni lozim qilmaydi-ku desa, aytiladiki, birgalikni haqiqati o'zi shu, birgalik haqiqiy. Sizlar aytgan gaplaringiz u majoz deyapti-da, unga dalil kerak. Haqiqatdan lafzni majozga burishga nima kerak? Dalil kerak. Chunki hozir uning ustiga bu yerda haqiqatni qo'llab o'tirgan ma'nolar bor-ku jamoatni farzligiga ishora qilgan. Haqiqatul ma'iyya musahabatu ma ba'daha lima qablaha deyapti. Ma'iyyat o'zi haqiqatda nima degani? Keyingisi oldingisi bilan birga bo'ladi degani. Ma'iyyat o'zi haqiqatda, ya'ni birgalik shuni taqozo qiladi. Bu birgalik bir ziyoda miqdor sheriklikdan, ya'ni xususan namozda. Chunki agar aytilsa-ki, jamoat bilan o'qi desa yoki jamoat bilan namoz o'qidim desa, bundan tushunadiki, shu namozda ular bilan ijtimo qildim degani. Aynan haqiqiy fe'li ular bilan jamlandim degani. Hop, 4-chi dalil sahihayinda sabit bo'lgan. Bu Buxoriyning lafzi, Abu Hurayradan kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, nafsim qulda bo'lgan zotga qasamki, men istadim deganlar. Shu buyursam o'tin yig'ilishligini, shu o'tin yig'ilsa deganlar. Keyin namozga buyursam unga azon aytilsa, keyin bir odamga buyursam odamlarga imom o'tsa,
shunda men bir jamoatga qolib ketgan odamlarga borsamda, uxolif ularijalin, jamoatdan qolib ketgan kishilarga, ularga borsamda ularga uylarini yoqib yuborsam deganlar. Ularga uylarini yoqib yuborsam. Shuni istadim, nafsim qo'lda bo'lgan zotki, agar birlaring bir semiz suyak borligini bilganda edi yoki ikkita chiroyli mizmatayn, ya'ni bu dasturxon ovqat deganida, ovqat borligini bilganida edi quftonga kelgan bo'lardi deganlar. Ya'ni biz ziyofat bo'lyapti deganda hech kim qolmasdi deganida. Endi bir jamoatga esa qolyapti deganlar. Hozir bizga birga bo'lib ketib tegishli joyi yo'q varsan dedilar. Endi ajibki, ba'zilar yuqorida aytganimizdek mutashabbihga ergashadi. Shu hadisni jamoat vojib deb turib, ochiq uyni yo'qoraman deb turib. Shundan jamoat vojib emasligiga dalil olmoqchi bo'lishgan. Qayerdan desa, chunki Rasululloh aytayaptilar-ku, men o'zim borsamda jamoatga chiqmaydiganlarni uyni yo'qorsam deyaptilar. Ana mana Rasululloh jamoatga chiqmayapti o'zlari deydi. Rasululloh jamoatga chiqmayapti mana deydi. Rasululloh o'zlari qolyaptilar jamoatdan-da borib odamlar uyni yo'qoryapti deydi. Agar vojib bo'lganda Rasululloh o'zi ham ishtirok etish kerak edi deydi. Rasululloh birinchidan hozir bu yerda jamoatga men chiqmasam-da degan joyi yo'q. To'g'ri, bir rivoyatlarda kelgan imomga bittani o'tkizsam-da degan. Lekin xo'p, o'sha imomga bittani o'tkizsam-da degani endi men kelmayman jamoatga deganimi? Imomga bittani o'tkizsam degandan maqsad imomga bittani o'tkizsam-da tashqarida qarab tursam deganda, kim keladi, kim kelmaydi. Ana shunda keyin kelmagan odamlarni uyiga borib yoqib yuborib, keyin qo'shilaveradi kelib. O'shanaqa tushunsak ham bo'laveradi. Bu birinchidan mutashabbih ma'no. Hadis aslida tahdid uchun kelganda, siz uni aks ma'noga aylantirib bermang. Odamlarga yengillik chiqaribdi, ya'ni. Va Nabi Hurayrata anna Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qol: "Inna asqala as-salat 'alal munafiqin salatul 'isha va salatul fajr." Munofiqlarga eng og'ir namoz xufton va bomdod namozi dedilar. Agar ularda nimalar borligini bilganlarida emaklab o'zi ham kelardilar deganlar. Istadimki shu namozga buyursam, qomat aytilsa, keyin mana bir kishiga buyursam, odamlarga namoz o'qisa, keyin men bilan bir kishilarni olib ketsam deganlar. Shu o'tinlari bo'lsa. Hizam degani shu bog' o'tinlari bo'lsa. Bir qavmga borsam, namozga shohid bo'lmaydiganlar bo'lsa-da, ularga ustlaridan uylarini olovni yoqorsam deganlar. Muttafaq alay hadis. Bu rivoyatda keyin ba'zilar ta'vil qilganki, bu odamlar munofiqlar bo'lgan deb ta'vil qilishgan. Jamoat vojib emas deganlar. Ularni kimlar bo'lgan deydi? Haqiqiy munofiqlar. Shuncha Rasululloh yoqormoqchi bo'lyapti deydi. Chunki agar musulmon bo'lsa, baribir musulmonni yoqib yubor bo'lmaydi-ku. Ularga radiya bildirishganki, Rasululloh uyini yoqorsam deyapti, o'zini yoqorsam degan yo'q. Uyini yoqorsa qochib chiqadi uydan. Hozir bu yerda unga ta'zir bo'lyapti, matosini yoqib, ya'ni. O'zini o'ldirsam degani yo'q, ya'ni. Muttafaqun ala sihhatihi va lafzi muslim. Va Imom Ahmad anhu radhiyallohu sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Laula ma fil buyuti min nisa va zurriya" degan mana. Agar shu uyda ayollari va bolachaqalari bo'lishligi bo'lmaganda edi, shu quftonga qomatda aytardim-da, buyurardim yigitlarimga deyapti, uylarini borib yoqib yuborishardi deyapti. Agar shu bolalar bilan ayollarni uylamasam shunday qilardim deyaptilar, ya'ni. Bu begunoh odamlar-da ular, ya'ni. Demak, hali bu mavzu davom etadi inshaalloh. Bu hozir farz deyuvchilarda dalillar. Keyin bu farz emas deyuvchilarda dalillar keladi, keyin ularda munozaralar keladi. O'tgan safarkidek. Mana shu bilan inshaalloh bu mavzu yechiladi bu hali.